بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم فيسبوك دوشلار عزيز برادرلار الحمد لله من بگون عمره موسومه قبولارنه رسمی یکون لگنمزنی ایلان قلمز انشاء الله رب العالمين نصب بولسه ینه avgust ya'ni muharram 1444-hijriy yil muharram oyidan boshlab inshaalloh yangi guruhlarni yana tashkil qilamiz. Hozirda demak yangi mavsum uchun qabullarni boshladik, yangi guruhlarni yig'ishni boshladik. Marhamat qilasizlar, kelib hozirdan pasportlar bilan yozilib qo'yishingizlar mumkin bo'ladi inshaalloh. Demak narx masalasiga keladigan bo'lsak, o'sha bugungi kunda 1850 dollar ya'ni 2.5 million so'mdan boshlangan paketlarimiz hamon o'sha nimada turibdi, aktual holatda turibdi va shu bilan boshqa bu yilgi ya'ni 1443-yilgi umra mavsumiga boshqa demak qabul qilinmaydi. Bundan keyin hammaga ma'lum Zulqa'da va Zulhijja oylarida o'sha haj mavsumiga tayyorgarlik va haj mavsumini o'tkazish bilan Saudiya Arabistoni mashg'ul bo'ladilar. Demak, ko'p, juda ham ko'p ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'lsin, bizni demak, xodimlarimizga telefon orqali juda ham savollar ko'payib ketdi haj masalasida. Ya'ni haj nech pul bo'layapti va haj sizlarda bormi, taklifingiz bormi degan juda ham ko'pdan ko'p savollar bo'layapti. Shularga umumiy muxtasar qilgan holda bir javob berishni lozim deb topdik. Demak, bu yilgi haj barchamizga ma'lum Saudiya Arabistoni podshohligi tomonidan belgilangan 1 million kishilik kvota bilan, butun dunyoga ajratilgan 1 million kishilik kvota bilan amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Ulardan demak O'zbekiston davlati uchun ajratilgan 10865 nafar joy ajratilgan. Bu albatta o'sha davlat miqyosida ajratilgan, ya'ni xususiy shirkatlar uchun emas. Buni yana bir bor ta'kidlab o'tamiz, ya'ni xususiy firmalarga berilgani yo'q. Demak, bizda rasmiy haj takliflari bo'lishi mumkin emas. Hech qaysi firmada bunday taklif yo'q. Kimda kim agar shu taklifni bizda rasmiy deb taklif berayotgan bo'lsa, bu mutlaq noto'g'ri bo'ladi. Albatta tekshirib ko'rasizlar. Bizda demak bugungi kunda hajga hech qanaqa bir taklifimiz yo'q. Nasib bo'lsa albatta duo qilamiz, inshaalloh Allohning qo'lida bo'l desa bo'ladi. Nasib bo'lsa agar biron bir rasmiy taklif olsak, albatta o'sha o'zimizni guruhlarimiz orasida e'lon berib albatta biz ham xursand bo'lamiz agar hajga hissamiz qo'shilsa. Ko'pchilik duolaringiz bilan mana shu kunlarga yetib keldik. Barchangizga tashakkur, e'tiboringiz uchun rahmat. O'sha bizlarni haqqimizga duoda bo'lasizlar azizlar. Allohga omonat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.